Video davomida geran gulining bargi yoki efir moyidan teridagi yallig'lanishlar, ekzema va yaralarni davolashda foydalaniladi. Geran gulining og'riq qoldiruvchi xususiyati ham mavjud. Geran sharbati hammaga bir xil ta'sir qilmasligi mumkin. Geran efir moyining qo'llanilishi. Ushbu gul moyi qon aylanishini yaxshilab, organizmda quvvat paydo qiladi. Geran ifori chivin, pashsha va boshqa hasharotlarni uzoqlashtiradi. Kanalimizga obuna bo'ling. Gullar bu tabiatning eng go'zal ne'matlaridan biri. Ular bizga quvonch bag'ishlaydi, qalbimizga iliqlik olib kiradi. Har bir gul o'ziga xos ifora, rangi va go'zalligi bilan ajralib turadi. Ularni ko'rganimizda kayfiyatimiz ko'tariladi. Biror odamga sovg'a qilganimizda esa so'zsiz ham yurakdagi tuyg'ularni ifoda eta olamiz. Chunki gul bu sevgi, e'tibor, samimiyat va yaxshilik ramzi. Tabiatda turli xil gullar bor. Ayrimlari ko'rinishi bilan, boshqalari hidi bilan, ba'zilari esa shifobaxsh xususiyatlari bilan ajralib turadi. Ular orasida shunday bir gul borki, u nafaqat chiroyli, balki inson salomatligi uchun ham juda foydalidir. Bu geran gulidir. Bugungi lavhamiz orqali ushbu go'zallik timsolining foydali xususiyatlari to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Geran gulining tabobatdagi o'rni va foydali xususiyatlari. Geran xalq tabobatida yoron gul deb nomlanadi. U geraniylar oilasiga mansub bo'lib, asosan dekorativ gul sifatida tanilgan. Biroq uning nafaqat go'zallik, balki salomatlik uchun ham ko'plab foydali xususiyatlari mavjud. U qadim zamonlardan boshlab xalq tabobatida turli kasalliklarni davolashda keng qo'llanilgan. Bu gulning hidi, bargi va moyi ham foydalidir. Uning barg va gul qismlarida bir qancha biologik faol moddalar mavjud. Bu esa ayniqsa inson salomatligi uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Geraniol kabi efir moylari, organik kislotalar, limon kislotasi, A, C va E vitaminlari, antiseptik va yallig'lanishga qarshi modda sifatida faol bo'lgan komponentlar shular jumlasidandir. Geran gulini tibbiyotda qo'llanilishi ko'pchilikka sir emas. U yallig'lanishga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Bargidan tayyorlangan damlama va ekstraktlar ichki yallig'lanishlarni yengillashtirishda, ayniqsa qizil o'ngach, nafas yo'llari yallig'lanishlarida foydali ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, geran antiseptik va antibakterial xususiyati tufayli shamollash, angina va bronxit kabi kasalliklarda samarali vosita sifatida ishlatiladi. Teri muammolariga qarshi foydali xususiyatlari ham mavjud. Geran gulining bargi yoki efir moyidan teridagi yallig'lanishlar, ekzema va yaralarni davolashda foydalaniladi. Yurak tomir tizimi salomatligi uchun ham samarali. Geran guli qon bosimini me'yorlashtiradi. Yurak urishini tinchlantirib, qon aylanishini yaxshilaydi va stressni kamaytiradi. Ayniqsa, gipertoniyaga moyil odamlarga geran damlamasi tavsiya etiladi. Ushbu guldan damlama tayyorlash juda oson. Buning uchun 1-2 choy qoshiq quritilgan geran gullari yoki barglari 1 stakan qaynagan suv kerak bo'ladi. Istasangiz ozroq asal qo'shishingiz mumkin. Avvalo, quritilgan geran gullari yoki barglaridan 1-2 choy qoshiq oling. Agar yangi barg bo'lsa, ularni toza suvda yaxshilab yuvib oling. So'ng ustiga 1 stakan qaynagan suv qo'ying. Idishning og'zini yopib, taxminan 10-15 daqiqa tindirib qo'ying. Damlama biroz sovigach, uni suzib oling. Istasangiz ozroq asal qo'shib, iliq holda iching. Bu damlamani kuniga 1-2 mahal, ayniqsa kechqurun uyqudan oldin ichish tavsiya etiladi. Asablar zo'riqqanda yoki charchoq sezilganda ayni muddao. Shu o'rinda kichik eslatma berib o'tamiz. Geran damlamasini ichishdan oldin shifokor bilan maslahatlashish tavsiya etiladi. Ayniqsa homilador ayollar yoki surunkali kasalligi borlar uchun bu juda muhim. Geran gulining og'riq qoldiruvchi xususiyati ham mavjud. Bargidan siqib tayyorlangan sharbati yoki damlamasi og'riqlarni yengillashtiradi. Ayniqsa tish og'rig'i, bosh og'rig'i, mushak va bo'g'im og'riqlarida mahalliy qo'llanilishi
tavsiya etiladi. Shu o'rinda qanday qilib geran gulidan sharbat tayyorlash mumkin degan savol tug'ilishi mumkin. Buning uchun sizga kerak bo'ladi 5-6 dona yangi, sog'lom geran bargi, toza mato yoki sharbat chiqargich, qaynatilgan va sovitilgan suv kerak bo'ladi. Sharbat tayyorlash usuli: avvalo, geran barglarini ehtiyotkorlik bilan yuvib, qog'oz sochiq bilan quriting. Barglarni mayda qilib maydalang yoki qoshiq bilan ezing. Maydalanib shira chiqqan barglarni toza gazli matoga soling va siqib sharbatini ajrating. Tayyor bo'lgan suyuqlikni darhol ishlatish tavsiya qilinadi, chunki u uzoq saqlanmaydi. Foydalanish usullari: quloq og'rig'i bo'lsa 1-2 tomchi geran sharbatini quloqqa tomizish mumkin. Bundan oldin esa shifokor bilan maslahatlashish albatta zarur. Yaralar yoki teri yallig'lanishlariga tashqi taraflama surtish mumkin. Og'iz ichidagi yarachalar uchun esa ozroq suv bilan aralashtirib chayish kerak. Yana bir muhim tavsiya: geran sharbati hammaga bir xil ta'sir qilmasligi mumkin. Shuning uchun dastlab terining kichik bir qismida sinab ko'ring yoki shifokor bilan maslahatlashish tavsiya etiladi. Xalq tabobatida geran guli qadimdan turli maqsadlarda ishlatib kelingan. Uyning havosini tozalash maqsadida u ko'plab oila bekalari tomonidan derazalarga qo'yiladi. Ba'zi manbalarda u kayfiyatni ko'tarish xususiyatiga ham ega ekani ta'kidlangan. Geran efir moyining qo'llanilishi: geran efir moyi o'zining yoqimli hidi, tinchlantiruvchi va shifobaxsh xususiyatlari bilan mashhur bo'lgan tabiiy mahsulotdir. U asosan geran gulining barg va gullaridan maxsus usulda ajratib olinadi. Ushbu moy xalq tabobati, aromaterapiya, ya'ni o'simlik ekstraktlari yordamida amalga oshiriladigan terapiyada va go'zallik sohasida keng qo'llaniladi. Uning yoqimli ifori asabni tinchlantiradi, stressni kamaytiradi va ruhiy holatni yaxshilaydi. Buning uchun 2-3 tomchi geran moyini iliq suvga solib, xonangizdagi biror stolning ustida qoldiring. Ana shunda xonangizdan yoqimli ifor taralib turadi. Shu bilan bir qatorda uning moyi terini yumshatadi, yallig'lanishni kamaytiradi va husnbuzar, dermatit, ekzema kabi muammolarda foyda beradi. 1-2 tomchi geran moyini 1 osh qoshiq zaytun yoki bodom moyi bilan aralashtirib yuzga yoki tanaga surish kifoya. Shuningdek, u teridagi bakteriyalarni yo'q qiladi va yoqimsiz hidni kamaytiradi. Shu bilan bir qatorda ushbu gul moyi qon aylanishini yaxshilab, organizmda quvvat paydo qiladi. Buning uchun yengil massaj uchun ishlatiladigan moyga bir necha tomchi geran moyi qo'shib, oyoq-qo'lga uqalab surtish kerak. 1-2 kunda natijasining guvohi bo'lasiz. Geran ifori chivin, pashsha va boshqa hasharotlarni uzoqlashtiradi. 5 tomchi geran moyini 1 stakan suvga qo'shib, purkagich, ya'ni sprey idishga quyasiz. So'ngra xona bo'ylab purkab chiqasiz. Qarabsizki, hasharotlar sizning xonangizdan uzoqlashadi. Kichik eslatma: efir moylari juda kuchli bo'lishi mumkin. Shuning uchun uni bevosita teriga yoki og'iz orqali iste'mol qilishdan oldin har doim suyultirish va kerak bo'lsa shifokor bilan maslahatlashish muhim. Geran guli oddiygina bezak o'simligi emas, balki salomatlik manbai hisoblanishini guvohi bo'ldingiz. Uning bargi, sharbat va moyi turli kasalliklarni davolashda, xalq tabobat va zamonaviy fizioterapiyada keng qo'llanilmoqda. Tabiiy vosita bo'lgan geran inson salomatligini tiklashda, organizmni mustahkamlashda, shuningdek, ruhiy holatni yaxshilashda ham katta yordam beradi. Shu bois har bir uyda geran guli bo'lishi nafaqat estetik, balki shifobaxsh jihatdan ham foydalidir. Uni to'g'ri ishlata bilgan inson undan katta naf oladi.